Bu oddiy go'ngga nisbatan, chorak go'ngga nisbatan 10 barobar yuqori turadi. Tarkibi 50%gacha organik mahsulot hisoblanadi. Nama ekaverim deyiladi bu mahsulotning nomini. Shu go'ngda chiritilgan holatda ko'mib, rosa chirindi holatga keltirib yerga solgan yaxshimi yoki biogumus yaxshimi? Hozir mikroelementlarga bo'lgan talabda endi mana dehqonlar ham tushunib boryapti. Kaliy yetishmayapti, masalan, meza elementlari yetishmaydi, ayniqsa sera yetishmayapti, magniy. Buni hammasi hosildorlikka ta'sir qilyapti-da. Assalomu alaykum hurmatli dehqonlar, sog'bonlar. Nama ekaverim deyiladi bu mahsulotning nomini. Bunda deyishga sabab tarkibi 50%gacha organik mahsulot hisoblanadi, ya'ni biogumus. Kaliforniya qizilcho'lchagi ishlab chiqqan biogumusdan 50% tayyorlangan, qolgan 50% mineral o'g'itlar, ya'ni azot bor, tarkibida fosfor, kaliysi hamda makro va mikro elementlar qo'shilgan. Bu o'simliklar uchun juda ham foydali bo'lgan, ekologik, xavfsiz hamda ekologik toza bo'lgan mahsulot. Bu yerni unumdorligini oshiradi, tuproqni humusga boyitadi, o'simliklarning ildiz sistemasini juda yaxshi rivojlantiradi, qoyalarni baquvvat qiladi hamda hosildorlikni mo'l qilishga yordam beradigan o'g'it, organik mineral o'g'it. Buni yaxshi tomoni mikroelementlar qo'shilganligi sababli tashqi tabiiy omillarga yoki tashqi stresslarga juda chidamliligi yuqori. Qattiq qurg'oqchilik bo'lganda ham yoki qattiq sovuq bo'lganda ham o'simliklarni tabiiy ravishda ta'sirlardan himoya qilish qobiliyati oshishiga sababchi bo'ladigan mahsulot. Bu zo'r tomoni biogumus bo'lganligi uchun chuvalchangdan qayta ishlangan, tayyor o'zlashib oladigan organik formadagi mahsulotni o'ziga jamlangan. Bu oddiy go'ngga nisbatan, chorak go'ngga nisbatan 10 barobar yuqori turadi. Kuchi, quvvati 10 barobar. Masalan, 1 gektar yerga 40 tonna go'ng solinadigan bo'lsa, demak bu biogumusdan 1 gektarga 4 tonna solinsa yetadi. Ayniqsa bu chiqarilgan yangi mahsulot bu yildan ishlab chiqarishga tajribalardan, sinovlardan o'tkazib buni chiqarildi. Bu mahsulotni masalan 20 litrligini aytadigan bo'lsa, 20 litr mahsulotni 600 litr suvda eritib, o'zi tayyor bu 600 litr suvga qo'shgandan so'ng bemalol opaqada yoki bo'lmasa stangalar orqali yerga solish mumkin. 2 gektar maydonga yetadi. Sepiladi, barg orqali sepiladi. Agar barg orqali kichik maydonlarda sepish iloji yo'q bo'lsa, apparat yo'q bo'lsa yoki transport yo'q bo'lsa, uni ildiz orqali tagidan tushsa ham bo'ladi. 2 gektarga mo'ljallangan. 10 litrlik ishlab chiqqanga bu 1 gektar uchun mo'ljallanadi. 300 litr suvda aralashtirilgan holat. Bu mana 5 litrliklari ham bor, 1 litrliklari ham bor. 1 litrlilari ham ishlab chiqarilgan mavjud. Savollar bo'lsa, marhamat, qiziqgan savollar bo'lsa javob beramiz. Bitta savol berib qo'yaylik bo'lmasa. Boshlaysan. Assalomu alaykum. Hurmatli anjuman ishtirokchilari, sizga mutaxassislarga bir savolim bor edi. Shu mana shu biogumus deymiz, biogumusni ishlab chiqaryapmiz tomorqalarda. Mana hozir suyuqligini ham ishlab chiqibsiz. Shu biogumusni afzalligini bilamiz. Lekin shu biogumusni juda ham mehnati og'irligi uchun shu go'ngda chiritilgan holatda ko'mib, rosa chirindi holatga keltirib yerga solgan yaxshimi yoki biogumus yaxshimi? Savolim shundan iborat. Albatta, yuqorida aytib o'tdim, go'ngni o'zini chiritmasdan solish mumkin emas. Nima uchun mumkin emas? Ko'pchilik dehqonlar go'ngni o'zini daladan, chorva maydonidan olib keladi-da, chorva kompleksidan. Yerga to'g'ridan-to'g'ri soladi. Bu chirimagan go'ng birinchidan tarkibi begona o'tlarning urug'iga juda ham boy bo'ladi. Bu go'ng solgandan keyin yerda begona o'tlar ko'p chiqib ketadi. Ortcha u mehnat va chiqimni keltirib chiqaradi. Ikkinchidan esa chirimagan go'ng yerga tushgandan so'ng u parchalarning jarayonini boshidan kechiradi, ya'ni chirish boshlanadi. Go'ng chiriganda 70 gradusgacha o'zidan energiya chiqaradi, issiqlik chiqaradi. Shuni hisobiga yosh nihonlarda ildizini quritib qo'yadi, chiqayotgan temperatura, issiqlik. Shuni hisobiga ba'zilar aytadi, dehqonlar go'ng soluvdim, o'simligim qurib qoldi deydi. Bu qurib qolishi chirimagan go'ngni ta'sirida. Aslida go'ngni agar chiritib solsa hech qachon o'simlikni quritmaydi u. Hech qanaqa organik o'g'it o'simlikni quritish xususiyati yo'q.
Endi bu biogomas bo'lsa, u chuvalchangda ichagidan o'tgan u mahsulot. Tayyor chirigan, chirib, filtrlangan va chuvalchangda ichagida shunday xususiyat borki mahsulot. U yana ham foydali bo'lgan mahsulotlarga, fermentlarga, vitaminlarga boyitib qaytadan o'tkazadi. Biogomas o'shancha ham oddiy chirigan go'nga nisbatan ham 10 barobar qimmatligi yuqori bo'ladi. Shundan tayyorlangan mahsulot bu go'yoki aytadigan bo'lsak, o'simlik uchun o'zlashishga tayyor bo'lgan mahsulot. Bu chirish jarayonini boshidan kechirib bo'lgan bu. Boshqa chirimaydi bu. Yerga solasiz, o'sha zahoti o'simlik yo ildizi orqali yoki bargi orqali olishni boshlaydi. Bu bargidan beriladimi? Bu biz chiqarganimiz bargi orqali ham suvda eritgan holatda bersa bo'ladi. Agar bargi orqali berish uchun transport vositasi yoki apparatlar yetishmagan holatda suvda eritib turib, ildiz orqali oqsa ham bo'ladi. Endi mana yana bitta gap, ko'pchilik uzumi bor uyda. Ana shu go'yni yangi holatda solib borishi natijasida o'sha uzumlarning novdasi surilmay qoladi. Mana shuncha novda suradi. Mana shu go'yni ta'siri deb o'ylayman-da. Ko'pchilik o'shanday molxonadan olib chiqadi, sovaveradi. Endi mana bu yetishtirgan narsangiz shu biyogomasdan olingan narsa ekan. Mana shu fikrga men qo'shildim. Juda ham yaxshi effekt beradi deyapsiz. Xudo xolasa sotib olamiz. 50% yuqorida aytganimdek biogomas. Undan tashqari bu boyitilgan azot, fosfor, kaliyga boyitilgan mana nisbatlari 13, 22, 18 NPK ning nisbati hamda makroelementlar, temir, mikroelementlar, molibden, mis, bor kabi ruh kabi elementlar bilan kobalt bilan boyitilgan. Eng zarur bo'lgan elementlar hisoblanadi o'simlik uchun. Shu paytgacha Biogomasdan olasizlar? Yo'q, biogomas alohida tarkibiga boyitish masalasida qo'shilgan. Qo'shilgan. Boyitilgan bu mahsulot. Bu sotiladimi, reklamami hozir? Bu sotiladi ham Respublikani istamashin. 10 litrligi, mana bu 20 litrligi 600 mingga to'g'ri keladi. 20 litrligi. Bu 600 litr suvda eritilgandan so'ng 2 gektar maydonga ishlatiladi, yetadi demak. 10 litrligi demak 300 litr suvda eritib 1 gektar maydonga qo'llasa bo'ladi. Nechta suvga qo'shilsa bo'ladi mana shu? 20 litrligini 600 litr suvga aralashtiriladi. Aralashtiriladi, kapelnisadan berilsa deyman. Kapelnisadan 600 litrda berib yuboriladi shu. Shunday. 2 gektar yerga beriladi. 600 litr yetmaydi, kapelnisadan ketgan. kapelnisa teplitsaga bergan bo'lsangiz 1 tonnaga 5 litr yetadi. 1 tonnaga 5 litr yetadi. 1 litrga teplitsada hajasizlarga 1 litr yetadi. Biz endi asosiy g'alla, paxta, o'dayin orqali, shtanga orqali berilishida bir tajriba o'tkazdikda domla bilan birgalikda. O'tkazganimiz uchun bu narsani boshida 5 litr berdik. Bitta fermerga 5 litr bo'lgandan keyin chisnokka 10 litr qo'shib yuboribdi, tafovut katta bo'ldi. Keyin ko'p misol fermerlarga qiziqqan holda bu 10 litr qo'shadigan bo'lishdi gektarga. Effekti kolossal o'zgarishi natijasini ko'rsatadi. Buni ta'sirini zo'rligi ildiz sistemasini ham yaxshi rivojlantiradi. Qoyani baquvvat qiladi. Qoyani. Undan tashqari, demak, barglar yam-yashil bo'ladi. Ya'ni stadionda maysasi G'allani tugishini ham aytib bering, qancha farq bo'ldi. G'allani tugishi. Bo'yini yaxshi o'stiradi, azotga boy bo'lganligi uchun, humusga boy bo'lganligi uchun. Hosildorlikka ham 30% dan 80% gacha oshirishga yordam beradi. Bu nimani bug'doyda tugishini ham tushuntirib qo'ying, farqi sepilmaganda domla. 5 dan 18 dan. Biz sinovda o'tkazganimizda tajriba maydonda, tadqiqot olib borgan maydonda ko'rdik. Bu o'g'it nano ekaverim ishlatmagan maydonda bitta dona bug'doyda donadan tuplanish 5 ta bo'ldi. Bu ishlatilmagan. Bu o'g'it ishlatgan maydonda esa bitta dona urug'dan 8 tadan 12 tagacha tuplanish. Ya'ni tuplanish. Chaylanish. Chaylanishga ham juda katta yordami bo'ladi. Farqi ham 2 marta sepganimizning hisobiga 15 sm farq bo'ldi. 15 Sepildimi, berildi o'sha bug'doyga? Berildi. Qolasangiz Toshloqda chiqib ketishda Azim akani fermer nimamiz bor. Shu Toshloq tumanida qishloq xo'jaligi bo'yicha zamhokim. Akamizning qadrdonlari o'sha tajribaga tanishib qildik, o'sha yerda sinadi. Yaqqol ko'rinib turibdi. Yo'lda ketayotganingizda o'ng tomonda o'zi ko'rinib turibdi shu narsa, yaqqol ko'rinish. Hozir mikroelementlarga bo'lgan talabda endi mana dehqonlar ham tushunib boryapti. Oldin mikroelementlar nima vazifada, nima uchun kerak bilmas. Endi mana hozir o'sha ham shart ekanligini tushuntirib ilmiy tomondan isbotlab beryapti. Aka bu
Qacha usulligi uchun necha marotaba chatishni tavsiya qilyapsiz? Kamida 3 marta, bo'lmasam 4 marta bargi orqali eritma holatda. Bargidan sochiladigan narsalar hammasi 3 martadan kam sochiladi. Yo'q, foyda oz bo'lib qoladi. Ko'rinmaydi unchalik. 3 martadan 5 marta. O'shanda 1 gektar yerda rasxodni 1 marta chachishga 30 ming dedingizmi? 1 millionga 1 million 200 ming, 1 millionga tushadi. O'shanda 900 minggacha ishlov boradi. berish. Dollarga hisoblaganingizda где-то bir 60 dollarga olib boradi, bo'lmaydi. 1 gektarniki 1 gektar. 1 gektar siklga. Endi buni chachish kerak. Biz shunaqa har bir konsultatsiyamizda organikaga bosim beringlar deb ketyapti. Azotni ishlab chiqarish yerga ketayotgan. Şimdi stoy patron qilib berishga, yem berishga, gumish berishga. Bunda ishlash kerak. Inson turmushini bir xil muammo. Tuprog'i undonligi. to'xtatadi. Shu bilan ishlasangiz ham tuprog'ingiz yaxshi, ham hosilingiz yaxshi bo'ladi. Bizi kanalimiz bor, o'zingizni bir tanishtirsangiz, bizni kanalimizni. O'zingizni bir tanishtirib maqb qo'ysangiz. Men atim Islombek, Islomjon aka. Qirg'izistonda o'sha oblastda Qorasaryandaman. Men o'zim ham asli fermerman. 45 gektar yerim bor. Yana bir semxozga direktorman, 75 gektar. Undan tashqari men juda ko'p yil 45 yil qishloq xo'jaligida ishladim. O'zim kimyoligman. Agronom emasman, lekin shu agronomlik bizga otamizdan qolgan meros. Shunaqa bo'lib qolgan. Shu qishloq xo'jaligida ko'proq shu innovatsiya bilan ishladik. Qanday qilgan holatda hosildorlik ko'payadi-da, qanday qilgan holatda tuproq unumdorligi yaxshi bo'ladi, tan narxi pasayadi, hosilni sifati yaxshi bo'ladiganga ishladik. Kartoshka bo'yicha, paxta bo'yicha, bolgarskiy, pomidor, badamlar bo'yicha ancha tajribalar qo'yib, shular natijalarini chiqardik. Shunaqa tajribalardan bittasi mana shu Yorqishloqqa ham qo'yganmiz, kartoshka o'stirish bo'yicha 5 yil burun. Men Toshkentga borib prezentatsiya qilib kelganman. Kartoshkaga 100 kilo Toshkentda. O'sha bo'yicha. O'shanda tushundim, albatta dehqonlarga konsultatsiya kerak. Hozir konsultatsiyaga muhtoj. Endi tushunib qoldi dehqonlar. Burun unamasdi. Hozir endi shunga muhtoj bo'lyapti. Sababi har bir ish chorani qishloq xo'jaligida o'z vaqtida qilgani o'zi katta ishlar. O'shani adashib qolishyapti. Suvni qachon qo'yish kerak, dorini qachon solish kerak, kultivatsiyani qachon qilish kerak, hamma narsani adashar ekan. O'shaning uchun konsultant bu hech bo'lmasa eslatib turadi degan so'zda, agar eng buni foydasi yo'q degan tomonda ham eslatib turadilar. Bundan keyin mana shu bargidan, tomiridan oziqlantiradigan shu biologik nimalar bilan ishlash kerak. Undan keyin tuproqqa albatta organika berish kerak deyapmiz. Biz analizini olib, mana kaliy yetishmayapti, masalan, mezo elementlari yetishmaydi, ayniqsa sera yetishmayapti, magniy, buni hammasi hosildorlikka ta'sir qilyapti. Agar bizning tuprog'imiz juda ham kuchli bo'lsa, yangi urug' bilan ishlab, uni immunitet kuchli bo'lsa, kechaginaqa sovuqlarda ham u turish beradi-da. Stressga bardoshligi oshadi. Sovuqqa chidamli bo'ladi, kasallikka moyillik kamayadi. kamayadi. Juda ko'p plyuslari bor-da, uni ko'p dehqonlar tushunmaydi. O'shaning uchun ishlash kerak demoqchiman men. Mana ularni qo'rqmasdan sotish kerak. Hozir endi plombalashni ustida ishlab chiqaruvchi ishlayapti, plombasini ham chiqaradi. Chunki yangi qilindi bu. Endi bu yildan mana bahorda bug'doylarga ishlatildi, kartoshkalarga ishlatildi, hokazo. Bu talabga ko'ra ishlab chiqarildi-da, chunki fermerlar Ha, chaqaysiz, o'zingiz yozilgan. Chaqib orasida bu. Ko'rsa daqiqa eriydi. Degan misol katta nima joyga qilinganda Olamala suv qo'ymaymiz, sovuq suvda eriveradi. sovuq suvda eriveradi. tikka qilib olib ketsangiz. Aradagi suvga ham bemalol aralashtirsangiz bo'laveradi. Bu sotishga maqsad emas, просто buni taqdimot bo'lyapti xolos. Endi siz so'rab qilganingizga nima qilyapti, amaki? Suv oqib ketmasligi kerak. Yaqin qilib olasizlar. Yomg'ir ketsangiz oqib ketib qolmas. Tajribadan o'tgan narsa. Buni tadqiqotlardan o'tkazib, keyin ishlab chiqarishga biz berganmiz. Fermerlar katta nimada olyapti, ishlarni ko'p olishyapti. Farg'ona tumanida yangi bor degan ishlarni o'sha yerda ishlab chiqaramiz.